Assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilar. Biz ushbu videomizda ham kundalik.com platformasi bo'yicha ma'lumotlar berib o'tamiz. Bugungi darsimizda asosan kundalik.com'da ishni tashkil etish bo'yicha ma'lumotlar berib o'tamiz. Buning uchun dastlab Google brauzerda kundalik.com manzilini kiritamiz va kirish tugmasi orqali o'zimizning login parollarimizni kiritamiz va kundalik.com platformasini ishga tushiramiz. Shaxsiy kabinetga kirganingizdan so'ng dastlab qaysi sinfda bahosiz dars bo'lsa yoki uy vazifasi bilan bog'liq muammo bo'lsa uni ogohlantirish sifatida sizga taqdim etadi. Dars jadvali orqali esa qaysi sanada darsingiz borligini ko'rib olishingiz mumkin. Hisobotlar bo'limi orqali esa siz kunlik statistikangizni bilib o'tishingiz mumkin. Ya'ni qaysi sinfda kamchiligingiz mavjudligini aynan o'zingizga kerakli bo'lgan sanani tanlagan holatda ko'rib o'tishingiz mumkin. Sanalarni tanlagandan so'ng hisobot qurish tugmasi orqali aynan hisobotlarni ko'rish mumkin. Hisobot ko'rilganda qaysi sinf yuzasidan muammolar mavjud bo'lsa, aynan o'sha sinflarda sifat pas chiqadi, ya'ni mana shu holatda ko'rishingiz mumkin. Ushbu sifat pas chiqqanda qanday tuzatish mumkin? Buning uchun dastlab bu sahifaga qaytamiz va qaysi sinfga darsingiz mavjud bo'ladigan bo'lsa, aynan ushbu sinfga kirasiz. Sinfdagi dars mashg'ulotini o'tgan bo'lsangiz, birinchi navbatda qilinadigan ishingiz dars o'tildi, ya'ni galichkasini bosasiz va ushbu darsga uy vazifasi berilmagan bo'lsa, uy vazifasini berib o'tasiz. Uy vazifasini quyidagi tartibda berishingiz mumkin. Uy vazifasi qo'shish orqali u yerga tasnif berasiz, ya'ni mavzu yuzasidan topshiriqlarni bajarish yoki qo'shimcha adabiyotlar bilan tanishish tarzida yozishingiz mumkin. Tasnifni kiritgandan so'ng uy vazifasini berish tugmasi bilan aynan uy vazifasini berishingiz mumkin. Hamda uy vazifasi berilgandan so'ng maqom tugmasi bosiladi, ya'ni har bir o'quvchiga uy vazifasi berilishi uchun. Ushbu maqom tugmasi bosilganda, demak, qizil ranglar yashil rangga aylanadi. Demak, yana bosh sahifaga qaytamiz endi. Ushbu holatda o'quvchilarni baholamagan bo'lsangiz, ularni ta'lim sifatiga qarab, darsdagi javobiga yoki ishtirokiga qarab baholab o'tishingiz mumkin. Ushbu amallarni dars davomida amalga oshirishingiz lozim. Shundagina ta'lim sifati, ya'ni hisobotingizdagi natijalar yaxshi holatda yuzaga chiqadi. Baholashni amalga oshirgandan so'ng asosiy sahifaga qaytasiz. Asosiy sahifaga qaytganingizdan so'ng esa quyidagi ogohlantirishlarni ko'rishingiz mumkin. Dastlab 6 ta edi, endi esa mana 5 ta qoldi. Demak, qaysi sinfda baholanmagan bo'lsa, demak, sizga ogohlantirish orqali beriladi. Baholarni qo'yish tugmasi orqali ushbu baholarni qo'yib olishingiz mumkin.